Mercedes-Benz sotamiz kanalimizda W210 97-yil переходga narxi bilan qo'yyapmiz. Menimcha hozirgi kunda Matizlarning o'rniga mana shu W210 ni olib haydasangiz, ancha yumshoq yuradi, ancha komfortliroq yuradi. Xo'p, mashinamizda 111 2.3 litrli motor turibdi, yangi motor, yangi qo'yilgan. Xo'p, hozirda unaqa seriozniy xarajati yo'q deb aytayaptilar. Bemalol tekshirtirib olsangiz bo'ladi. O'zini balon holatlari ham yaxshi bo'lib turibdi. Salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Salon holatlarida ko'jilari hech qat yirtilgan joylarini ko'rmadim. Ko'p joylarini restyling qilib qo'yishgan, lyuklari bor, klimat kontrollari ham bor, ishlab turibdi. Eng qizig'ini aytaymi? Polniy apparatura yig'ilgan ekan. Kolonka, subwoofer, usilitr, karazera, magnitofonlar, xullas haydashingizga tayyor. Tekshirib olsangiz bo'ladi. Endi bu mashinalarda et betri sepilgan joyi bo'ladi. Tozalarini ham sotib olamiz. Tozalarining narxi ancha qimmat. Et betri sepilganligi uchun ham narxi bilan qo'yamiz. Narxi $5900. Bosib olsanglar bo'ladi.